Mudofa va ichki ishlar tizimidagi ortiqcha vazinga ega xodimlarga buni o'nglash uchun muddat beriladi. Bu haqda Shavkat Mirziyoyev Namanganda bo'lib o'tgan faollar yig'ilishida ma'lum qildi, deya xabar beradi Daryo muxbiri. Bizga ortiqcha vazinga ega zobit, ichki ishlar xodimi kerak emas. Bu holatda qanday qilib jinoyatchini tutadi? Sport bilan shug'ullansin. Bu menga emas, o'zlariga foyda. Muddat beramiz. 3 oymi, 6 oymi, shu vaqt ichida o'zini o'nglab, me'yordagi vazinga tushsin, dedi davlat rahbari. Prezident jismoniy tarbiya va sportga e'tibor nafaqat ushbu tizimlarda, balki barcha darajada kuchaytirilishi, sog'lom millatga aylanish, salbiy illatlar, xususan, ichkilikbozlikka qarshi muntazam kurashish lozimligini ta'kidladi. Shavkat Mirziyoyev harbiy xizmatchilar hali ham sovet davridan qolgan kiyimlarda yurgani, yaqin orada bu borada ham o'zgarish bo'lishini bildirdi.